Yana oshmi? Har kuni oshmi? 5 yildan beri bitta mashina minib yuribman. O, 5 yil o'tdimi almashtirmaganingizga? Musibatni qarang. Siz oyog'ingizda yurganingizga shukur qilmaysizmi? Benzin qimmatlab ketdi 2 so'mga. Ha, nomard bor ekan, u 2 so'm qimmat bo'lsa ham. Ha? Yo'q-da, biz innal insana li robbihi lakanud. Inson Robbisiga noshukur, nonko'r. Va innahu ala zalika la shahid. Yana bunga o'zi nima? Guvoh. Guvohmiz noshukurligimizga. Noshukur bo'lmaylik, birodarlar. Yana oshmi? Har kuni oshmi? 5 yildan beri bitta mashina minib yuribman. O, 5 yil o'tdimi almashtirmaganingizga? Musibatni qarang. Siz oyog'ingizda yurganingizga shukur qilmaysizmi? Benzin qimmatlab ketdi 2 so'mga. Ha, nomard bor ekan, u 2 so'm qimmat bo'lsa ham. Ha? Yo'q-da, biz innal insana li robbihi lakanud. Inson Robbisiga noshukur, nonko'r. Va innahu ala zalika la shahid. Yana bunga o'zi nima? Guvoh. Guvohmiz noshukurligimizga. Noshukur bo'lmaylik, birodarlar.